zarba berdi. Masofa uzoq, lekin kuchli. Darvozabon qaytardi. Qo'lga tegdi. Saydullo Rahmatovni qo'liga tegdi. Takroriy lavhada yana ko'ramiz. Bu plandan aniq ko'rinmadi. Ha, og'ir jar 11 metrlik jarima zarbasi. Gol! Navbahor raqib darvozasiga to'p kiritmoqda. Aleksandr Kasyan penaltini aniq amalga oshirib jamoadoshlaridan qutlovlarni qabul qilyapti. Namanganliklar Olmaliq shahrida gol urishni boshladi. Bizga mehmonlar bosh murabbiyi Kanchelskis namoyish etildi biroz oldin. Bu esa uning legionerlik bora qoyil. Mana shunisiga qoyil. Shifoxonaga olib ketilyapti futbolchi.